Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli podpischilar. Yangi bog' mahallasi, nima magazinni oti? Xadicha Begim Arenter o'shandan kirib kelaverishda arqa tomonida 12 sotikka ega bo'lgan hovli, bitmagan chala hovli sotiladi. Suv, gaz, kelgan, oqma gaz, svit hamma narsasi bor. Faqat xonadonga olib kirib ulash kerak. Buni mana tashqi tomonda xarajat qilingan, xullas, mana sanuzel, tualet hammasi, oshxona, kuxna hamma narsaga xona alohida qurilgan. Uyni ichki qismida ham xonalarda sanuzel hammasi mavjud. Sifatli, kачествовали tom qismlari hammasi chiroyli qilib yopilgan. Kim uchastka qidirib, hovli qidirib, bitmagan hovli qidirib yurgan do'stlaringiz bo'lsa, shu videoni ulashib qo'yinglar. Narxini, aka nomerlarini qoldiraman. Telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Bemalol kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beradi. Keyin yana bitta narsani aytib o'tmoqchimiz. 12 sotikli hovli 6 sotik qilib bo'lsangiz, bu tomon ko'rsatib o'ting. Mana. Отдельно darvoza qo'yib, 6 sotikdan ikkita hovli qilsangiz ham yo'l bor ham o'sha yerga. Ikkita hovli qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Shunaqa hovli bitmagan uchastka yoki yer joy izlab yurgan o'g'aylar bo'lsa, videoni ulashib qo'yinglar. Obuna bo'lib ketishni esdan chiqarmanglar. Xonalar sonini sanab o'tirmadim. Где-то 6 ta 7 ta xonasi bor, yevropeyskiy stilga qurilgan. Uyda hamma sharoit qilib, chiroyli qilib olsa bo'ladi. Podishkada bo'lamiz, yaqinlik videoni jo'natamiz, obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz, bosamiz. Bundan da qiziqarli har xil turdagi uy joylar, xudo xolasa bizning kanalda bo'ladi. Bosamiz tog'alar.